2026 yili bo'lib o'tadigan futbol bo'yicha jahon chempionatining 3-chi bosqich saralash musobaqasi uchun qur'a tashlash marosimi o'tkazildi. Marosimni O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida ommaviy axborot vositalari vakillari va mutasaddilar onlayn tarzda kuzatib borishdi. Qur'a tashlash marosimidan avval O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi rahbariyati jurnalistlarni 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari kuni bayrami bilan tabrikladi. UzReport va telekanal. Shundan so'ng Malayziyaning Kuala Lumpur shahri mezbonlik qilgan qur'a tashlash marosimi start oldi. Tashkilotchilar avvaliga har bir guruhdan ikkitadan terma jamoa to'g'ridan-to'g'ri mundialga yo'l olishi, 3-4 o'rinlar o'rtasida esa yana bahslar o'tkazilishini eslatib o'tishdi. Demak, qur'a yakuniga ko'ra O'zbekiston terma jamoasi A guruhidan joy oldi. Raqiblarimiz ham ancha tanish jamoalar: Eron, Qatar, Birlashgan Arab Amirligi, Qirg'iz Respublikasi va Shimoliy Koreya. Kuchli raqiblar tushgan Eron doimiy jahon chempionatlarining ishtirokchisi va doim biz Erondan haqiqatdan aytganingizdek cho'chib turardik, lekin xudoga shukr mana shunday kunlarga keldik. Eron bilan cho'chimasdan, qo'rqmasdan o'ynab, mana oxirgi o'yinlarda biz mag'lub bo'lganimiz yo'q, xudoga shukr. Qatar Osiyo chempionati hisoblanadi va so'nggi jahon chempionati ishtirokchisi hisoblanadi. U yerda ham futbol rivojlanishiga juda katta e'tibor qaratilyapti va terma jamoasi ham juda kuchli. Hurmat qilamiz va albatta Severniy Koreya, Birlashgan Arab Amirliklari, Qirg'iziston ham o'ziga yarasha, mana agar ular kuchsiz bo'lganda bu bosqichga yetib kelmagan bo'lardi. Ular ham kuchli raqib, ularga ham jiddiy tayyorgarlik ko'rib va albatta ularni hurmat qilgan holda katta tayyorgarlik bilan har bir o'yin biz uchun final bundan buyog'iga. Har bir o'yin vatan sha'ni, xalqimiz orzusi uchun jonni berib o'ynaydigan davr keldi va xudo xolisi ishonamiz biz mana shu 3-chi bosqichda oldimizda turgan vazifani bajarib jahon chempionatiga yo'llanmani xudo nasib qilsa birgalikda qo'lga kiritamiz. O'z navbatida B guruhidan Koreya Respublikasi, Iroq, Iordaniya, Omon, Falastin va Kuvayt terma jamoalari o'rin oldi. O'lim guruhi deb nom berilgan C guruhida esa Yaponiya, Avstraliya, Saudiya Arabistoni, Bahrayn, Xitoy va Indoneziya terma jamoalari o'zaro bahs olib borishadi. Marosimdan so'ng terma jamoamiz bosh murabbiyi onlayn Zoom platformasi orqali fikrlarini bayon qildi. Barcha o'yinlar qiyin bo'ladi. Jamoalar teng. Safar e'tibori bilan O'zbekistonga yaqin masofada joylashgan mamlakat jamoalari tushgani yaxshi bo'ldi. Bugundanoq tayyorgarlikni boshlashimiz kerak. Mundialga yo'llanmani qo'lga kiritishimizga to'liq ishonaman. Mag'lubiyatsiz seriyada ketyapmiz. Futbolchilar jarohat olmasdan o'z klubida doimiy o'yin amaliyotiga ega bo'lishlari juda muhim. Hozirgina mana bosh murabbiyimiz ham aytib o'tdi. Biz o'z kuchimizga ishonamiz. Albatta bu uchrashuvlarda maksimal natijaga intilamiz. To'g'ri, kuchli raqiblar bor, Eron bor, Qatar bor. Lekin oxirgi o'yinlar ko'rsatdiki, biz Eron bilan ham, Qatar bilan ham kecham haligi cho'chimasdan, hattoki favorit sifatida o'ynay olamiz. Mani ishonchim komil, bu bosqichdan ham muvaffaqiyatli o'tamiz va eng muhimi, misol uchun Shimoliy Koreya bor, Qirg'iz Respublikasi bor. Bular bilan o'yinga jiddiy yondashish kerak. Masalan, Eronga qanaqa tayyorgarlik ko'rilsa, xuddi shunday tayyorgarlik deylik Qirg'iz jamoasiga qarshi bo'lishi kerak. Bu yerda qaysidir mana shu raqib bilan o'yinni kutilmaganda qoqilishingiz keyingi bosqich, ya'ni jahon chempionatiga chiqishga o'sha ochkolar to'sqinlik qilib qolishi mumkin. Ya'ni har bitta o'yin final. Eslatib o'tamiz, jahon chempionatiga saralashning 3-bosqich o'yinlari joriy yilning sentyabr oyida boshlanadi. Ilk raqibimiz Shimoliy Koreya.